200 dollar o'rniga Jizzax somsa? Assalomu alaykum, Nafisa opa. Va nihoyat yoningizga keldim. Keling, kelavering. Assalomu alaykum. Siz nimaga kelgandingiz? A, man sizga bir oydan beri yozadigan qiz bor-ku, o'sha menman. Bitta quchoqlab olasizmi? Narxni bilasiz a? Voy, ha, 200 dedingiz-u, qancha so'radim. Ha, to'g'ri. Qanaqa obraz qilamiz? Voy, manimcha oppoq qilib bering, братишка larim hayron qolsin. Братишка larim? Sport bilan shug'ullanaman, братишка larim ko'p-da. Ha. Qarang, братишка larim mana shu yerda o'tirishibdi ekan. Ha. Bo'ldi, makiyajingiz tayyor, ko'rsangiz bo'ladi. Bo'ldi, ketdim. Voy, ko'rmaysizmi? Sizga yoqdimi? Manga yoqdi, o'zingizga qaramaysizmi? Bular baho bersin, bo'lmasa. Har kimniki o'zine, oy ko'rinar ko'zine. Kim ne desa deversin, yoqsa bo'ldi o'zine. 200 dollardan faqat 200 ming qolganmidi? 200 ming? Nimaga 200 ming? 200 dollar berish kerak. Tez telefon qil. Nima? 200 dollar o'rniga Jizzax somsa? Voy, bu faqat 200 ming deb o'ylagan ekan. Somsa tashlab ketibdi o'rniga.